Ota, mollarga qaradingizlarmi? Ha, yaxshi qaragan. Onajon, nima aytdi bu? Nima aytdi? Unga qara, xotin. O'zim singlim-ku. Bizlarga kelyaptimi bu? Ha, shahardan bizlarga kelyapti. Ay, man darvozani ochaman, xotin. Hozir man sizni ochaman. Qayni singlim keldi mana. Ibi, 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 bu yerga man kelib qoldi. Berachi. Opajon, assalom. Yaxshi keldinglar. Yaxshi keldingiz, sog'. Sen ham hayronman. Shunaqa shunaqa kiyib keladilar. Yo'q. Sanda doim yo'q o'zi. Ha, hormanglar, charchamasizlarmi, opa singillar? Ha, qani. Mana qara, xotin, senga bitta savol bor. Rostdan ham sizlar o'zi opa singilmi? Ha? Endi san bo'lyapti bu zo'rda. Man 9ta tug'ganman, dadasi holbuki tug'magan. Boring, ishingizni eting. Bu odamina tuzalmadi. Singlim desam ham gapirib o'tiribdi. Qarada. Hozir. Opa, nima qildingiz pochchamni? Battar bo'lsin. O'lmaydi. O't ishing etsin. Vay bana bana bana.